Majburmiz endi, bola olib ketgan, hamma bor u yerda. Прям hamma bor. Экстренный vaziyat. Bola, qani? Kim ketdi? Valla açamadı iki bak. Blokka tushgan. Blokka tushgan, blokka tushgan. Aynanı sındırıldı. Oynasini kerak, tamam. Ayna. Voy, onangni nimaga? Voy, onangni nimaga? Qoch turibkan. Yo'qolgan mashinasi. Voy. Voy. Qo'lingizga Sekin, endi sekin. Endi. Ja, blokka tushib qolgan ekan ukam mashina. Ilib turar ekan. Voy. Kel uka. Kel, bu yoqqa chiq. Voy ukam, pishib qolibsan-ku jiyanim. Ukam. Kel, sekin o't yoqqa. Oo, moli qarang, sag'inib ketgan. Moli qarang, sag'inib ketgan. Oo. Bagaj ochilmoqchimi oxiri? Voy. Tush jiyan. Voy ukam. Voy Alloh. Qani ukang? Voy. Yo'q. O'sha ot- Salqinga oling, aka, salqinga. Konditsionerga olib turinglar, o'tibekka. Ha, risk siqib bo'lmaydi. Blokka tushgan ekan, qancha ochilmadi. Ha, blokka emas, bu qanaqa qilib O'zi qilgandir-da blok. Uxlab qolib ketgan, ozib ket. Kelganda, знаешь, какие bomba bolalar. Kim bilib qoldi buni? Yosh bolalar aytishdi, keyin men aytdim degan. To'g'ri, shukur. Aka, telefon oladi, salomat, charchab, baraka toping aka. Buni manga qara, reabilitatsiya. Ha? Telefonni sizdan boshqa. Kimmi? Ha, telefoning? Ha, manmi? Ma. Telefon bo'layotgan ekan u. Jiyanim.